Man bu adamı hayatımda görmeyeyim ben Muhammed. Babur acayip. Hayatımda görmeyeyim ben hayatımda yaklaşmayayım ben adamı. Lekin şu adamdan bir mentorumda juda ko'p gapiryapti shu ukamiz, tadbirkor ukamiz, har doim o'sha bilan ko'rishishga, smini oldidami, nima, ommaviy axborot vositalarini oldidami, yo'q, alohida o'tirib xohlab gaplashadimi, men tayyorman ammo gaplashishga. Jahongir Artik Hajjayevni video obrashenialarida mamnuniyat dialogga tayyorgarliklarini eshitib juda ham mamnun bo'ldim. Va o'sha obrashenialarni ko'rganimdan keyin ertasi kuniyoq 210-0110 raqamlariga telefon qilib, priyomniklariga o'zimni tanishtirib va o'z telefon uyali telefon raqamimni tashlab ketdim va sekretarlariga bir necha bir 2-3 martalab telefon qilib aytdim, ko'rishga tayyorman, qachon ko'rsak bo'ladi deb. Ular tomonidan hech qanaqa istak borligini bilmadim, ko'rmadim. Shu paytgacha mana ko'p savollar paydo bo'ldi. Mana menga bo'lgan tegishli Mirzo-Ulug'bek tumanida Rishton ko'chasi 106da joylashgan uyimmi, sud qarorlarisiz, hech narsasiz og'zaki gapni buzib tashlashdi. Na kompensatsiya to'g'risida gap boshlandi, hech narsa to'g'risida gap boshlangani yo'q, faqat shu juda katta bosim bo'yotibdi. Ha, chiqinglar, buzyapti ekskavator, voy. Tadbirkorlarni huquqini himoya qilish organlari na ishlaydi, na bizaga qarab yordam berishadi, bizaga naborot qopdi kuch tashlanib, har xil falsifikatsiya videolar olib, menga bu menga tegishli bo'lmagan binolarni olishyapti, menga tegishli deyishyapti. Men hozirgi paytda so'rayman bizani o'zimizdan sredstvomassiy informatsiya simidan. Bunaqa yolg'on faktlar bilan ish qilmanglar. Ikki tomonni o'rganib, keyin bitta narsani publikatsiyaga beringlar. Hozirgi paytda bosim juda ham kuchayib ketyapti. Har taraflama, hamma organlar tomonidan. Prokuratura, nalogovi, MIP, hokimiyat tomonidan hech kim tadbirkorlarga navstrechu kelayotgani yo'q, avvalo bosim kuchayib boryapti. I bizaga qarshi odamlarni nastroy qilib yurishibdi, bizaga qarshi gapirtirishyapti. Toshkent shahar hokimiyatida qurilish inspektori ekanlar kelib odamlarni qidirib bizaga qarshi qo'ydirmoqchi bo'ldilar. Yaxshi, biz vaqtida uni ko'rib qoldik, videoga olib harakatini o'zimizdan oldini olib qo'ydik. Mana shunaqa harakatlar juda ham ko'payib ketyapti. Toshkent shahar hokimiyati bizlar bilan dialogga boramiz deyapti Jahongir Artik Hajjayev. Lekin bu dialogga boradigan bo'lsak, bunaqa video tasvir mana bunaqa bizaga falsifikatsiya o'ylab topish uchun o'zlarini xodimlarini yuborishdan bu chiroyli emas deb o'ylayman. Dialogga keladigan odam naborot yordam berishmoqchi bo'lsa tadbirkorga dialogga chaqirib o'tirib kompensatsiya masalasini va hozirgi paytda ko'p savollar ko'tarilyapti. Shu savollarga javobini topib, bir kechimga kelishib, birgalikda Toshkent shahar bizlarni gullatib yashnatishga harakat qilishimiz kerak. Ikkinchi masala, urib qurib uyida Yunusobodda nobud bo'lgan oila, nobud bo'lgan yigitlar masalasi. Yana ikkinchi uyda nima NCS xodimlari tomonidan qutqarib qolingan, ya'ni gazli uylar nima qilingan, vaqtida ochib yana o'shalarni masalasida va u uylarni kim qabul qilgan? Qanday qilib bu uyni vot qilgan? Hammasini kerak bo'lsa, mana hozir sudda ish ketyapti, kerak bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortadi.